Hurmatli do'stlar, bugun shanba, ertaga esa yakshanba. Videoni oxirigacha ko'ringlar. Obodonlashtirishdagi onaxonlarni 30 tasini oilasiga nimalar oldik? Bir chekkadan ko'rsataman. Har bitta oilaga 3 tadan sumka. Videoni oxirigacha ko'ramiz. Tuxum. Туалетный бумага. Non. Mevalar. Banan, olma, kivi. Так, пряник. O'rik sharbat. Yog'. Mana bunaqa кукуруз. Kefir va yogurt. Tomat. Так, bu yerda nima bor? Non yana, un. Mana bunaqa shirinliklar. Qand, manpar, овсяный хлопья, kichik pilovdan guruch, har safargi ham горох, гречка, mosh, makaron, tuz, shakar 2 kilo va anaqa manniy kurpa. Так, mana bunaqa shirinlik. Тушёнка jo'natishdi akalarimiz. Alloh rozi bo'lsin. Asal jo'natishibdi akalarimiz. Alloh rozi bo'lsin. Так, дальше. Bu ne edi? Sosiska. Mana bunaqa holvalarimiz ham bor. Ajoyib. Onajonlarimiz endi ko'chalarni sipirishayotganda ertalab choylarni ichib olib, ha? Так, дальше. Ikkitadan варёный kolbasa, bittadan копчёный kolbasa, 95 choy, ikkitadan tovuq, go'sht 1 kilodan qo'y go'shti, sariyog', kartoshka, piyoz, sabzi va mana bu yerda bolajonlar uchun o'yinchoqlarimiz olindi. Mana har bitta oilaga uchta o'yinchoqdan, lekin bolajonlarimizga shirinliklar olinmadi. Ya'ni esingizda bo'lsa, paketchada set qilardik. Mana bunaqa shirinliklarni har xillaridan qilardik. Hozir imkonimiz bo'lmaganiga shuncha narsani yig'dik 3-4 kunda. Mana bu yerda 90 ta sumka, har bitta oilaga 3 ta sumka, mana shuncha продукт. Hurmatli do'stlar, aka ukalar, majburiy mana shuncha narsani yig'dik, bu yog'iga ham Xudo yutqizar. Mabodo bolajonlarga mani ham nomimdan shirinlik oling, aziz aka, deydigan bo'lsanglar, kartani qo'shib qo'ying, majburiy emas. Aynan xavotir olib, man albatta shu videoni ko'rsam majburmanmi degan ko'ngilda narsa o'tmasin. Biz o'rtacha bir oyda har juma, har yakshanba 30 ta, 35 ta, 40 ta xonadonni ehsonini qilamiz. O'rtacha bir oyda 150 ga yaqin xonadon bizdan продукт lar bilan olib duolar qilishadi. Shu duolarni sizu bizga qilishadi. Shuning uchun shu bolajonlarga o'yinchoqlar olindi, mevalar olindi, сок, sharbat, shokolad, shirinliklar olinmadi. Set qilamiz. Shu setga kim hissa qo'shmoqchi bo'lsa, o'rtacha bitta setimiz 100, 120 ming, 150 ming har xil chiqadi. Общий 30 ta xonadonniki 4 yo 5 million so'm pul bo'ladi. Kim hissa qo'shmoqchi bo'lsa, hammasidan aytgan rozi bo'lsin. Ertaga yakshanba, ertaga ertalabdan hamma narsalarimizni onajonlarimizga topshiramiz. Rahmat.